Aytishlaricha er va xotinning bora-bora nafaqat xarakterlari, fikrlari, dunyoqarashlari, balki qiyofalari ham bir-biriga o'xshab qolargan. Ha, hech kimni o'z turmush o'rtog'idan ko'ra yaxshiroq biladigan inson bo'lmasa kerak. Edgarning kamchiliklari ser uyqular, uyquni yaxshi ko'radilar. Bir qandaydir rejimga tushishlari juda qiyin. Kinem qaysi xislatlarni ko'proq hurmat qilasiz? Men ozdaligini, pokizaligini, keyin bitta yaxshi xislati bor, haligi mayda chuydi gaplar bo'ladi-yu. Shu gaplarga aralashmaydi.